Assalomu alaykum yurtdoshlar, hamma sog', omonmi? Tomatni ko'proq soldim. Qizil bo'lsa shirin bo'ladi. Mana chiroyli bo'lib qovurildi. Endi bunga qaynoq suv solamiz. Tagini pasaytdim, endi qaynaveradi o'zi. Xamirimizni yoyib oldim. Endi kesib chiqyapman. Xamirimizni solib olamiz. Biroz qaynasin. Yoqimli ishtaha hammaga. Obuna bo'lish esdan chiqmasin. Rahmat hammalaringizga.